Namanganliklar kanalida va Namanganliklar grupasida va boshqa joylarda shu Mirzabek Xolmetovni Namangan shevasini askiya qilib chiqqanligi to'g'risida e'tirozlar bo'layotgandi. Shuning uchun mana shu Facebookdagi do'stlardan, Namanganlik do'stlarimizdan ko'plari iltimos mana shunga bir o'zingizni fikringizni aytsangiz va iloji bo'lsa shu o'zlarini Mirzabek Xolmetovni sahifalariga yozib qoldirsangiz e'tirozi deyishgandi. Va mana shuni bir soatcha avvalroq o'zimizni e'tirozimizni yozdik va bu ish yaxshi emasligini yozgandik. 15-20 minut bo'lib qoldi. Mirzabek akani o'zlari qo'ng'iroq qildilar. Telefon nomerimni izohda so'ragan ekanlar, yozib qoldiruvdim. 10 minut ketmagan suhbat bo'ldi. Syomkadan kelgandim, sal charchagandim, uzr deb salomlashgandan keyin mana shu mavzu to'g'risida e'tiroz qilgan ekansiz. Mana shu e'tirozlarni ko'rdim. Inshaalloh vaqtim bo'lganda alohida bir mana shunga kerak bo'lsa uzrimizni so'raymiz va mana shu sizga mana shu e'tirozingizni o'qiganimdan keyin o'zingizdan Namanganlik bo'lganingiz uchun va Namanganda qadrdonlarimiz ko'p, yoshlikda endi yoshlik beboshlik xatolarimiz bo'lgan, mana shularni xatolarni qatorida shu xato ham bo'lgan, buning uchun uzr. Albatta bu uzrimizni qabul qilsangiz degandek qilib uzrlarini so'radilar. Inshaalloh ommatan ham men aytdim, bitta manmas dedim, Namanganda juda ko'p aholi yashaydi. Shevani gapirilganda ham endi xatolik bo'lgan. Hammamiz ham xatodan xoli emasmiz, lekin mana shu uzringizni ommadan so'rab qo'ysangiz yaxshi bo'lardi, ommadan, Namangan ahlidan. Chunki siz tanoqli insonsiz deb nasihat qilishlikka biz yoshlik qilsak ham, lekin gapimizni oldilar, xo'p bo'ladi dedilar. Inshaalloh mana shu uzrlar bo'lib qoladi. Chunki biz ham bandamiz, xatolarimiz ko'p. Uzr so'ragan bilan odam hech qachon bir pastga tushib qolmaydi. Aksincha uni obro'si yaxshi bo'ladi. Chunki kechirim so'rashlik uchun kibr bo'lmaydi odamda. Kechirim so'ragan odamda agar haqiqatda bir chindan kechirim so'rab uzr xatosini tan oladigan bo'lsa, bu odamda kibr bo'lmaganligini bir nishonasi bo'ladi. Shuning uchun Mirzaka ham mana shu uzrni aytdilar. Agar iloji bo'lsa mana shu mavzuni hozircha to'xtatib tursak, inshaalloh yaqin kunlarda uzr so'rab qolsalar kerak, vaqtlariga qarab. Albatta bundan keyin boshqa bir mana shu san'at ahliga va boshqa sohada bo'lsa ham Facebookda faoliyat yuritayotgan vatandoshlarimizdan iltimos qilamiz. Hech qaysi bir viloyatni, hech qaysi joyni urf odatlarini va ayniqsa shevasini masxara qilmaslik kerak. Chunki bu narsa mahalliychilikka olib keladi, norozichilikka olib keladi. Bir qavm ikkinchi qavmni ustidan masxara qilmaslikka dinimizda buyurilgan. Masxara qilishlikdan qaytarilgan, ya'ni bir qavm ikkinchi qavmni ustidan masxara qilishlikdan qaytarilgan. Bu to'g'risida oyat va hadislar ko'p. Ahli ilmlar albatta buni aytib borishadi, ko'proq tushuntirib borishadi xalqlarga, odamlarga. Biz ahli ilm bo'lmaganimiz uchun biz oddiy tilda, jaydari tilda shu narsani tushuntirib qo'yganimiz ma'qul. Ba'zida o'zimizni hamshaharlarimizdan mana shu shevada jiddiy muammolarni ham shevada olib chiqib qo'yishadi ataylabdan, bir kulguliroq bo'lsin deb turib satira shaklda olib chiqishadi. Mana shu ham ba'zi erish tuyulib qoladi. Shunaqa narsalardan ehtiyot bo'laylik.
iloji bo'lsa mana shu Facebook ijtimoiy tarmog'ida gaplashayotganimizda va boshqa shaharliklar bilan gaplashayotganimizda aynan tushunarliroq bo'lishi uchun adabiy tilda gaplashganimiz yaxshi. Albatta hech qaysi bir shaharda, shahar viloyatni bir-biridan kam joyi yo'q. Chunki hamma viloyat o'ziga yarasha obro'si, e'tibori, hurmati bor. Shuning uchun hech qaysi viloyat bir-birini mahalliychilik qilib, bir masxara qilishlikka haqqi yo'q. Haqqi yo'q, chunki inson tanlash huquqidan mahrum, ya'ni palon millatdan bo'lib tug'ilamiz. Halon millatdan bo'lib tug'ilamiz degan tug'ilaman deb turib zakaz qila olmaysiz. Ota-onani zakaz qila olmaysiz falonchilardan tug'ilaman deb turib. Yoki falon joyda tug'ilaman deb zakaz qila olmaysiz. Bu Allohni qadari qayerda kimdir Afrikada tug'iladi, kimdir Amerikada tug'iladi, kimdir boshqa viloyatda, kimdir bu viloyatda tug'iladi. Shuning uchun ixtiyorimizda bo'lmagan narsani talab qilishlik boshqalardan yoki ixtiyorimizda bo'lmagan narsani bo'lishligini masxara qilishligimiz Allohning qadarini ustidan kulishlik bilan barobar. Ya'ni Alloh shu yerda tug'ilishimizni qadar qildi. Endi buni sen falon joyliksan, sen falon millatsan, sen qorasan, sen habashsan, sen sariqsan, sen falonchisan deyishlikka haqqimiz yo'q. Şunu yaxşı esimizde tutaylik. Mayli salomat bo'linglar. İloji boricha bir-birimizni hurmatimizni saqlagan holatda mana shu ajoyib-ajoyib insonlarni topganmiz Facebookda bir-birimizni. Lekin inson xatodan xoli emas. Mana shu xatolarimizni to'g'rilashlikda ham yana ko'p qaytaraman jonli efirda xatoni to'g'rilashlikda hikmat bilan bir chiroyli so'z bilan to'g'rilash kerak. Ana shunda xato to'g'rilanadi. Agar ro'paramizdagi odam johil bo'lsa, u xato qilayotgan bo'lsa, unga johilona javob beradigan bo'lsak, u battar xatoda davom etadi. Chunki u johilligi bor. Aksincha, ana shu ro'paramizdagi odam qanaqadir xato qiladigan bo'lsa, uni xatosini chiroyli so'z bilan nima qiladigan bo'lsak, to'g'rilaydigan bo'lsak, albatta u inson o'zi xijolat qiladi xatosidan va ana shuni xatoni qaytib qilmaslikka harakat qiladi. Ish bor joyda xato bor, hayot bor ekan xatolik bor. Shuning uchun ham Alloh taolo istig'forga buyurdi. Ko'pincha istig'forda tavba qilishlikka buyurdi, tavbaga buyurdi, bir-birini kechirishlikka buyurdi. Sabab nima? Xato inson xato qilishlikka moyilligi kuchli bo'ladi. Inson esdan chiqaruvchi zot bo'ladi, ya'ni ko'p esdan chiqaradi. Shuning uchun ham 5 vaqt ibodatga buyurdiki, Alloh doimo shu Robbingizni eslab turing va Robbingizni nazoratida ekanligingizni, har bir qilayotgan zarracha yaxshiligi yoki yomonligingizni yelkalaringizdagi farishtalar yozib turishadi. Deb turib, mana shu doimo istig'forda, doimo Allohni zikrida bo'lishlikka buyurdiki, inson xatoga ketib qolmasin. Kichkina xatodan boshlab turib, oxiri zalolatga, botqoqqa botib, oxiri xonavayron bo'lib, do'zaxga giriftor bo'ladigan narsa bu nima desa, kibrlik va xatoni takrorlayverishlik, xatoni to'g'rilashga harakat qilmaslik, manmansirashlik, mana shularning oqibatida bo'ladi. Alloh taolo barchalarimizni xatolarimizni kechirgan bo'lsin. Mana shu yurtdoshlarimizdan kimdir xato qilib, yoshlik qilib, johillik qilib, ilmsizlik qilib xatoga yo'l qo'yishgan bo'lsa, Alloh isloh qilsin xatolarini, oralarimizni isloh qilsin. Qisqagina hayotda mana shu Robbimizni bir maqtagan mu'minlardan bo'lib, Robbimizni huzurida yuzimiz yorug' bo'ladigan bo'lib, Robbimizni huzuriga borishligimizni Alloh nasib qilsin. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.